Mavzu: auditor tekshiruvining yakunlanishi, auditorlik xulosasi. Reja: auditorlik tekshiruvlar natijalarini umumlashtirish va baholash. Ikkinchisi: auditorlik hisoboti va uni tuzish tartibi. Uchinchisi: auditorlik xulosasi va uni tuzish tartibi. Auditorlik tekshiruvlar natijalarini umumlashtirish va baholash. Auditorlik hisobotini va xulosasini shakllantirish, audit rejasini va dasturning barcha bo'limlari bo'yicha o'tkazilgan auditorlik tekshiruvi natijalarini umumlashtirish va baholash jarayonida vujudga keladi. Audit natijalarini baholash ishlari asosan quyidagilarni o'z ichiga oladi. Bularga: İşçi hujjatlarini sharhlash va yakuniy ishchi hujjatlarini tayyorlash. Aniqlangan kamchiliklarning jiddiylik darajasini baholash. Auditorlik dalillarini yetarliligini baholash. Faoliyat ko'rsatayotgan korxona prinsipi bilan bog'liq omillarni baholash. Buxgalteriya hisobotidagi axborotlarni taqdim qilish va bayon qilish. Hisobot tuzilgandan so'ng sodir bo'lgan hodisalarni baholash. Tekshiruv natijalari bo'yicha auditorning mijoz korxona rahbariyatiga taqdim qilinadigan yozma axborotini tuzish. Auditorlik hisoboti va xulosasini tuzish. Ta'kidlash joizki, tekshiruv natijalari va xo'jalik yurituvchi subyekt mutaxassislarining hisob-kitoblarini baholashda auditorlar ma'lum darajada professional ehtiyotkorlikka rioya qilinishlari zarur. Auditor quyidagi holatlarda kabi katta nomuvofiqliklar mavjudligini ko'rsatish holatlari obyektiv baholashi zarur. Bularga misol qilib, xo'jalik yurituvchi subyekt xodimlari ma'lum bo'lgan, ammo auditor tomonidan ochilmagan holat xatolarini aniqlash faktlari. Tekshiruv uchun zarur bo'lgan, auditorga o'z vaqtida taqdim qilinmagan dastlabki hujjatlar yoki ma'lumotlarga doir xo'jalik muomalalari. Mutaxassislarning hisob-kitoblaridagi nomuvofiqliklar. Inventarizatsiya natijasida aniqlanib, dalolatnoma va tasdiqlash vedomostlari bilan rasmiylashtirilgan, lekin yetarli darajada tahlil qilinmagan va tuzatilmagan katta tafovutlar. Katta tafovutlarning tasdiqlanmaganligi va auditor so'rovlariga kutilgan javoblar ochilmaganligi. Tekshiruv uchun tanlab olingan zarur dastlabki hujjatlar yoki tegishli ruxsat etuvchi ko'rsatmalar taqdim qilinmagan xo'jalik muomalalari. Ta'kidlash ishlarining natijalari umumlashtirilib, eng avvalo ularning ishonchligini baholash zarur. Bunda qarzlarning yozma va og'zaki shakllar tasdiqlangan miqdorda ahamiyatligi baholanadi. Yozma shaklda olingan dalil isbotlarning eng ishonchli deb tan olish qabul qilingan. Yozma tasdiqlarning ishonchliligi ularni to'g'ri rasmiylashtirilishiga bog'liq. Tasdiqlar ishonchliligining tahlilidan kelib chiqib, tasdiqlangan va tasdiqlanmagan summalarning katta-kichikligi, shuningdek, majburiyatlarning ishonchliligi to'g'risida auditor fikrini shakllantirish uchun olingan dalillar yetarliligi baholanadi. Debitor va kreditor qarzlar analitik hisobi va ma'lumotlarining tengligini tekshirish. Dastlabki hujjatlarni tekshirib chiqish yoki debitor va kreditor qarzlari tasdig'ini olish munosabati bilan auditor hisob-kitoblarini hisobga oladigan analitik hisob registrlarini tekshirib chiqishi hamda ularni bosh daftar ma'lumotlari bilan taqqoslashi lozim. Hisob-kitob muomalalarini hisobga oladigan shotlarni tahlil qilishda quyidagilarga aniqlash mumkin. Birinchisi, mol yetkazib beruvchi shotlari bo'yicha debit qoldiqlari. Keyingisi, mansabdor shaxslar, direktorlar, raislar, sho'ba va tobe korxonalarga va boshqa o'zaro bog'liq tomonlardan qarzlar summalari. Keyingisi,
Mol yetkazib beruvchilar bilan bog'liq hisob kitoblarga doir haddan tashqari katta tuzatishlar. Keyingisi, da'vo muddati o'tib ketgan yoki o'tayotgan to'lanmay qolgan shot fakturalar. Barcha belgi qo'yilgan summalar yakuniy ishchi hujjatlarini tayyorlashda tahlil qilinishi va hisobga olinishi lozim. Ushbu ishlarning natijalarini boshqa olingan dalillar bilan taqqoslash maqsadga muvofiq. Masalan, da'vo muddati o'tib ketayotgan to'lanmay qolgan shotlar va mol yetkazib beruvchilar bilan hisob-kitoblar bo'yicha debet qoldiqlarini aniqlanmagan summalarga ma'lumotlar muvofiqligi to'g'risida tasdiq olinishi mumkin. Bu holda auditor analitik hisob ma'lumotlarining ishonchliligi haqida yetarli dalillarga ega bo'ladi. Agarda olingan tasdiqlar natijalarga ko'ra kontragentda bunday qarzdorlikning yo'qligi aniqlansa, u holda auditor analitik hisob ma'lumotlarini ishonchsiz deb baholash mumkin. Analitik hisob registrlari ma'lumotlarini bosh daftari bilan taqqoslash mijoz tomonidan vaqti-vaqti bilan o'tkaziladigan nazorat tadbiri bo'lib hisoblanadi. Qoidaga ko'ra, auditorlar qo'yilgan taqqoslashlarni aniqlangan g'ayrioddiy tahlil qiladi, jami summalarni qayta jamlab chiqadi. Auditorlik hisoboti va uni tuzish tartibi. Auditning maqsadi va vazifalaridan kelib chiqib, umumlashtirilgan va baholangan tekshiruv natijalarini kamida 2 hujjat bilan rasmiylashtirish maqsadga muvofiq. Birinchisi, audit haqidagi shartnomada ko'zda tutilgan davr ichidagi korxonaning moliya xo'jalik faoliyatini xo'jalik tekshiruvidan o'tkazish to'g'risidagi hisobot. Ikkinchisi, buxgalteriya balansi va moliyaviy hisobot bo'yicha auditorlik xulosasi. O'zbekiston Respublikasining auditorlik faoliyati to'g'risidagi qonunda belgilanishicha, auditorlik hisoboti auditorlik tekshiruvining borishi, buxgalteriya hisobotining yuritilishining belgilangan tartibidan aniqlangan chetda chiqishlar, moliyaviy hisobotdagi qoida buzarliklar to'g'risidagi mufassal ma'lumotlardan, shuningdek, auditorlik tekshiruvini o'tkazish natijasida olingan boshqa axborotdan iborat bo'lgan va xo'jalik yurituvchi subyekt rahbariga, mulkdorga, qatnashchilari, ya'ni aksiyadorlarning umumiy yig'ilishida yo'llangan hujjat. 18-modda. Auditorlik hisoboti elementlariga quyidagilarni kiritishimiz mumkin. Bularga nomi, auditorlik hisoboti yoki auditorlik tashkilotining hisoboti. Ikkala nom bilan bir xil kuchga egadir. Adresning nomi. Kirish qismi. Tahliliy qism va oxirgisi yakuniy qism. Auditorlik hisobotining har bir sahifasiga moliyaviy hisobotning auditorlik tekshiruvini amalga oshirgan auditor, auditorlar imzo chekishi shart. Auditorlik hisobotining kirish qismi. Auditorlik hisobotining kirish qismida auditorlik tashkiloti rekvizitlari, shu jumladan auditorlik faoliyatini amalga oshirishga litsenziyaning raqami va sanasi, auditorlik va auditorlik tekshiruvida qatnashgan boshqa shaxslar to'g'risidagi ma'lumotlar. Shuningdek, auditorlik tekshiruvini o'tkazish uchun asos va xo'jalik yurituvchi subyekt faoliyatining umumiy tavsifi keltiriladi. Auditorlik hisobotining tahliliy qismi. Auditorlik hisobotining tahliliy qismi auditorlik faoliyatining milliy standartlariga havola qilishi va unda quyidagilar bo'lishi shart. Auditorlik hisoboti tahliliy qismining elementlariga quyidagilar hisoblanadi. Ya'ni bular: xo'jalik yurituvchi subyektda ichki nazorat holatini tekshirish natijalari batafsil bayoni. Buxgalteriya hisobi holati va moliyaviy hisobotni tekshirish natijalari.
Moliyaviy xo'jalik faoliyatini amalga oshirish paytida qonunchilik talablariga rioya etilishiga tekshirish natijalari. Soliqlar va boshqa majburiy to'lovlar hisoblash hamda to'lashni to'g'riligini tekshirish natijalari kabilar hisoblanadi. Auditorlik hisoboti uchun javobgarlik. Auditorlik hisobotida keltirilgan axborot maxfiy hisoblanadi va oshkor etilmasligi kerak. Axborotni oshkor etganligi uchun ushbu axborotdan foydalana oladigan shaxslar qonun hujjatlariga muvofiq javobgarlikka tortiladilar. Auditorlik xulosasini tuzishi. Auditorlik xulosasi quyidagi elementlarni o'z ichiga oladi. Ularga misol qilib, nomi, ya'ni auditorlik xulosasi yoki auditorlik tashkilotining xulosasi ikkala nomi ham teng hisoblanadi. Hamda yakuniy qism, adresning nomi, kirish qismi, qayd etishi, auditorlar va auditorlik tashkilot rahbarining imzosi, auditorlik tashkilotning manzili, auditorlik tashkilotining berish sanasi va yakuniy qism. Kirish qismida quyidagilar ko'rsatiladi. Birinchisi, auditorlik tashkilotining yuridik manzili va telefonlari. Keyingisi, litsenziyasining tartib raqami. Keyingisi, auditorlik faoliyati bilan shug'ullanish uchun litsenziya bergan organ nomi, berilgan vaqti, shuningdek, litsenziyaning amal qilish muddati. Auditorlik tashkilotini davlat ro'yxatiga olish to'g'risidagi guvohnomasining raqami. Auditorlik tashkilotining hisob-kitob shoti. Tekshiruvda ishtirok etgan barcha auditorlar hamda auditorlik tashkilot rahbarining nasabi, ismi, sharifi. Auditorlik tekshiruvi o'tkazish uchun asos va xo'jalik yurituvchi subyektning umumiy tavsifi. Auditorlik xulosasining ta'kidlovchi qismida auditorlik xulosasi auditorlar faoliyatining milliy standartlarga muvofiq o'tkazilganda ta'kidlanishligi lozim. Bularga ta'kidlovchi qism, moliyaviy hisobot va boshqa moliyaviy axborotlarning ishonchliligini va qonunchilikka hamda xo'jalik yurituvchi subyekt moliya xo'jalik faoliyatining haqiqiy ahvoliga muvofiqligini baholashni ko'rsatishi lozim. Shuningdek, ta'kidlovchi qismda o'tkazilgan auditorlik tekshiruvi fikr bildirish uchun yetarli asos berishi to'g'risida auditorlik tashkilotining tasdiqi aks ettirilishi lozim. Auditorlik xulosasini yakunlovchi qismida auditorlik beruvchi subyektning buxgalterlik hisoboti ishonchliligi va qonunchilikka muvofiqligini tasdiqlash to'g'risidagi yozuv yoziladi. Tekshiruv auditorlik xulosasi tomonidan o'tkazilganda, auditorlik xulosasini auditorlik tashkilotining rahbari yoki auditorlik tekshiruvining u vakolat bergan boshqa xodimi imzolaydi va auditorlik firmasi muhri bilan tasdiqlaydi. E'tiboringiz uchun rahmat.